مثال سیزی استارت کنن چون عالی کنن چون تربیت کن باز می‌دونم مثال چون یتنه رقمه آها یتنه رقم یه شو کوی من بیچن چیزی 17 بوده کیل دیلیک آها بیچن کیل د بزی کاتا تارازمیز بار بو کویده تریگیچه تارتلی بیچنی چیزی نودا کیلوسی یازلاده یتنه رقم ده یتنه رقم دی مشه کته دی کویمیز تری وزن تارتلی نیچ کیلو کیگانیم بیچنی چیزی رو یازمیز بو کویده بز ایکیادنگی ساتیم ایکیادنگی کنی بو کویمیز نیچ کیلو سیمر دیکن نیچ پول بزگه فایده کالی هدیکن آبیزه شون خسابیه بز البته بز دفتر پیکامیز ریویزه بولاده دور میسوم یه باری ارتاچه 1400 سوم 1350 سومدن کیلو استور گلیه نه خساب ناسی 1300 سوم چون چه محل تشلات ده بونرسه بونو جمع لب نکسک شو 4000 اطراف ده بز یه مستایر رو میاد تکوی که 5 kun yil mahsuloti 4000 so'mga to'g'ri keladi. Bir kunda 4000 so'm yeydilar. Bitta qo'zqorimiz bir kunda ichida 4000 so'mli yem yeyapti ekan. Qadrli do'stlar, assalomu alaykum. Qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, yana siz Farhod Ustava kanalini kuzatib boryapsiz. Qadrli do'stlar, juda ham ko'p kommentlar yozildi. Hammalarga ming bor rahmat deb qolaman. Bizni kuzatib turgan akalarimiz, ukalarimiz, Rossiyadagi, Qirg'izistondagi hamma akalarimizga Farg'onadan alangali salom. Hozir bu videomiz Quvadan salom bo'lyapti, Farg'onaning Quvasidan. Do'stlar, Zohidjon akamiz qo'y fermalariga keldi. Juda ko'pchilik iltimosiga binoan qo'y boqish biznesini chiqaring deydi. O'shinga mana bu ko'rib turganlaringizdek, bu tomon yangi qurilgan qo'yxonamiz ekan. Juda ham e'tibor berishlaringizni so'rab qolaman. Pokiza, hid xushi yo'q, issiq. Shu darajada qurilganki, qo'yxonamiz dab bo'lishi mumkin bas. Hozir men sekin kirib, shu yerdan osyonkani boshlayman. Kirib ichkarida qo'yda qanday qilib boqilishi, nima beriladi, qanday boqilyapti, necha oyda semirilyapti, joy qanday tayyorlangan, bir oyda bitta qo'ydan necha pul foyda qilsa bo'ladi. Hammasini sizlarga tushuntirib, obzor qilib berishga harakat qilaman. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar. Paddilisa qilib, do'stlarga, birodarlarga ulab qo'llab-quvvatlashlaringni tilab qolaman. Sizlar bitta layklay men uchun muhim. To'g'ri, ish boshlaganimizga uncha uzoq bo'lmadi. Yaqin orada zo'r natijaga erishyapmiz, xudo xohlasa. Demak, sizlarga xush kelyapti degan umiddamiz videolarimiz. Do'stlar, sizlar ko'p kuttirmang bo'lmasa. Qani ketdik. Qadrli do'stlar, esimdan chiqib qopti, golimdan ko'tarilib qopti Zohidjon akamiz. Qo'ydi kreditga ham berar ekanlar, qo'y oladiganlar, sotadiganlar bo'lsa, ham olib, ham sotib, shu biznesga kiraman deganlar uchun qiziqayotgan bo'lsa, tag opisaniyaga nomerini yozib qo'yaman. Kirib, telefon qilib, bo'lmasa ham kelib, joyda ko'rib, qo'yxonalarni ko'rib, bir maslahatlashishlaringiz mumkin. Akamizga mingdan ming rahmat qolamiz, juda ham zo'r inson ekanlar. Mana bu tomonda Rustam Kasimov do'stimiz, o'zimiz do'stim. Bu do'stimiz ham o'sha mol boqish, qo'y boqish, hamma biznesni olib boradilar. Men yo'nalishim boshqa bo'lsa gapirish yo'nalishim bu do'stimizni. Ey, tuzimisizlar, qadrli do'stlarimiz. Yo'nalishlari boshqa. Rustam Kasimov deb yozsalaring, kanallari chiqadi, kanallariga o'tsalaring ham juda zo'r ma'lumotlar berganlar Tbilisi haqida har tomonlama ketyaptilar. Bo'lmasam sizlar ko'p kuttirmanglar, endi siz ham ketdik. Do'stlarim, qadrli do'stlar, mana Sheral akamiz, Zohidjon akami, akalari Sheral akamiz bo'ladilar. Hozir tushunmagan, bilmagan joylarimizni mana shu inson hammasini tushuntirib berdilar. Rahmat deb qolamiz. Mana oldindan rahmat aytaman. Juda ham zo'r inson ekanlar. Kommentga ham rahmat deb yozinglar, lekin ko'p nima deydigan ekanlar. Ko'pchilik unamayapti. Juda ko'pchilik unamayapti. Reklamadan qo'rqayapti, yo bilmayman, odamlarga yaxshilik qilgisi kelmayapti. To'g'ri. To'g'risi. Ushlagan bir narsa devori aka. Yo'q, uni hech qanaqa bir xavfli joyi yo'q, hech qanaqa qo'rqishdi hojati yo'q. Yomon joyi yo'q. Hech qanaqa yomon joyi yo'q, faqat xursand bo'lish kerak shunchalik. Reklama qilib, rahmat sizlarga avvalambor. Tanjoni savob bo'lsin aka. Odamzod savob ishini qilib turish kerak-da. Nimaga desangiz, hozir ko'pchilik savob ishdan qochyapti. Bu masalan Rossiyaga boraman degan akalarimiz bizdan ko'pincha Rossiyadan Qirg'izistondan kuzatib borishadi. Rossiyaga boradigan insonlarning ko'pi yo uy joy qilaman deb boradi, yo mashina olaman deb. O'zimizga o'xshagan oddiy insonlarda hammasi hatto oddiy inson shu narsalarni ko'rib bir narsaga erishsin degan maqsadda qilinayotgan ishlar. To'g'ri, bu narsani chiqargan videomizning orqasidan biz pul olamiz.
To'g'ri, pul topamiz shuning orqasidan. Lekin nima desam bo'ladi? Odamlarga foydamiz tegyapti-ku, bema'ni sevishgan bunaqa narsalar chiqarganimiz yo'q, to'g'risi. G'ibat aralashganimiz yo'q, siyosat aralashganimiz yo'q. To'g'ri. Bo'lmasam sizlar ko'p kuttirmanglar bo'lmasam, kamerani orqasiga aylantiramiz, qo'yxonani obzorini boshladik. Xo'p, aziz obunachilar, mana qo'yxonamizni tashqi ko'rinishini sizlarga ko'rsatishni boshladim. Bu tomonda molxonamiz bor ekan. Bu molxonamizni keyingi videoda sizlarga obzor qilib beraman. Xudo xohlasa keyingi videomizda chiqadi. Do'stlar, bu qo'yxonamizni ko'rinishini, joylashishini sizlarga ko'rsatib o'taman. Boqishini Sheral akamni o'zlaridan intervyu olib, o'zlaridan suhbat qurib, qurayotgan joyimizni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bo'lmasa men sizlarga bu qo'yxonani ko'rsatishni boshladim. Do'stlar, xo'p, qo'yxonani ko'rganlaringdek, pokiza bir maslak pokizalik joyini ko'rsatib beraman. Shuncha joyga bo'lgan bo'lsa, shuncha blogerlar chiqargan bo'lsa, qo'yxonani pokizalik joyini ko'rmagansizlar degan umiddaman. Yo'q, ko'rgan bo'lishlaring ham mumkin, lekin ko'pchilik qo'y boqadigan insonlar hayvonni pokiza joyda, hayvon boylanib turadi, yopiq bunaqa katayda turadi, lekin e'tibor berishmaydiki joyiga. Xo'p, mana ko'rganlaringda eshigi ochiladigan nimadan palasadan qilingan, bu palasa deydimi, 8lik listakan, 8lik listdan kontenerda temirdan qurilgan qo'yxonamiz ekan, lekin pokiza ekan. Mana ko'ruvchilar mumkin, eniga 130, eniga 130 270. Yo'q, bu birga 130 mi bu? Bu ichkaridagi kattaroq, kattaroq qilingan. Bu qo'yxonamiz birga 130, 130 qilib qurilgan ekan qo'yxonamiz. Bu qo'yxonamizni ko'rinishlari mumkin, tayyor poltaxtadan qilingan, bu oralaridan go'nglari, axlatlari tushib ketaveradi. Juda pokiza qilingan, mana har bittasini ko'rsatib o'taman sizlarga, pokiza qilingan qo'yxonamizni. Kimda kim shunaqa qo'yxona qiladigan bo'lsa, mindan ming rahmat deb qolaman yana. Ko'rishlaring mumkin, tevasi bo'yi unchalik past bo'lmagan, bu tashqari ochiq havoda. Men hozir bu tomondagi yana qo'yxonalarimiz bor, juda ham zamonaviy qilib qurilgan, tom hamma yo'g'ini bir qovoqdan obzor qilib beraman. Pokiza joy ekan. Pokizaligiga birinchi o'rinda pokizalik e'tibor berilgan ekan. Bu joyimiz boring 15 yil oldin qurilgan bu joy. 15 yil oldin. 15 yil oldin shu faoliyatimiz boshlanishida birinchi masjidni qurganmiz. Bu tomon, mana shu tomon birinchi qurilgan joy ekan. Masjid birinchi qurganmiz. Endi keyin biz bunga qo'shimcha qilib yangi joyimizni qildik, mana kirib ko'rishlaringiz mumkin yangi joyda. Sheral aka, yana sizga bir savol berib o'tmoqchiman. Qo'y boshlayman, mana shu qo'y boqaman deydiganlar juda ham ko'p yozishadi. O'shilarga qo'y boqishda nimalarga e'tibor berishni tavsiya qilasiz? Birinchi o'rinda. Avvalambor birinchi o'rinda qo'y boqishda sog'lomligiga e'tibor berish kerak. Sog'lomligiga? Yoshligiga e'tibor berish kerak. Yoshlik. Ko'pchilik tushunmaydi, bozorlarga yo biror joylarga borib turib, tishini biz tushunib yetimdek otsak, u tish qari yo to'kilib ketgan. Tishidan bilinadi, ya'ni albatta birinchi bo'lib tishidan, i ko'zidan. Ko'zida qoni to'la bor qo'y, u sog'lom hisoblanadi. Ko'zidan. Ko'zidan. Asosan biz shunaqa qilib tekshirib olamiz qo'ylarni. Shu birinchi o'rinda sog'lomligiga e'tibor berish kerak. Sog'lomligida. Kasal qo'y hech qachon uni o'nalib, bir tuzalib kasal bo'lgan qo'yki, u yaxshi bo'lib ketishiga ishonchimda komil emas. Endi to'g'ri tuzatib yuborish mumkin, lecheniyasini, vitaminlarini berib tuzatib yuborish mumkin, lekin shu sog'lom qo'yni olib ukol dorisini vaqtida qilib boqsa yaxshi foyda topadi. Sheral aka, sizga ikkinchi savolim, rahmat bu savol uchun. Ikkinchi savolim sizga shunaqaki, qo'y xonani qurishda, qo'y boqishda qo'yxonani nimasiga e'tibor berib qurish kerak? Mana hozir mana o'zingiz ko'rib o'tdingiz. To'g'ri, mana bu vaqtincha saqlash qo'yxonalarimiz ham bor. Vaqtinchalik esa. Ko'p joyda shu tarzda qilishadi. Mashhur yo'nalishda. Mashhur yo'nalishda qilishadi, obshiy qilib. Endi sharoit, imkoniyat bo'lsa, men hammaga maslahat beraman. Mash holatda qo'yxonani qilsa, xo'p, ikkitadan sig'adi mashin. Har bir katakka ikkitadan sig'adi. Bitta qo'yxonamiz. Bitta qo'yxonamiz ikkitadan. Ichkaridagimiz hozir ko'rasiz, u juda kattaroq bo'lgan, unga uchtadan sig'adi. Yer bilan polni juda katta farqi bor ekan. Mana shu yer bilan polni hayvon boquvchilarga maslahat beraman. Yer bilan polni o'ta katta farqi bor ekan. Bunda qo'y hamisha hayvon quruq turar ekan. Pokiza. Pokiza turar ekan. Lekin yerda turgan hayvon yerdan har xil, misol uchun, axlati, siyligi, zak bo'lishi mumkin, sog'i tushunki, lekin mana unda quruq turgan hisobiga
И семирishi ham bunda, misol 3 oy yerda turib semirgan qo'y, mana shu sharoitda 50 kunda biz tayyor qilyapmiz qo'y. 50 kunda qo'y tayyor bo'ladi. Soliq ilk qo'chqor. Qo'chqor boring 2 oy soligimizni 50 kunda tayyor qilib yuboryapmiz. Kechirasiz, gapingizni bo'ldim. 3-chi savolimga o'tyapman. Ikkinchi savol uchun ham rahmat. 3-chi savolimizda ko'p savollar bo'ladi-da. Masalan, pul mablag'i kam insonlar bo'ladi. Mablag'i asta-sekinlik bilan shu darajaga yetishilgan, to'g'rimi? O'sha endi shu darajada masalan, endi boshlayman deb turgan insonlarga qanaqa tavsiya berasiz? Endi hamma yo'q ham sharoitdan kelib chiqiladi. Endi cho'ntagiga qarab boshlanishiga mana biz ham o'zimizni o'zimiz bunchalik bo'lib ketganimiz yo'q. Biz ham boshlanishiga o'sha bozorlardan bitta qo'y olib, ikkita qo'y olib, ko'paytirib shu darajaga chiqqanmiz. Endi maslahatim shu, yonida 500 ming pul bormi, hayvon boqishga qiziqayaptimi? Chiqib bozordan hech bo'lmasa bir sog'lom, bir yoshroq bir qo'y olib, sekin-sekin sharoitga qarab ko'paytirib, faqat mehr berish kerak xolos. Mehrga. Faqat mehr berish kerak. Endi to'g'ri, bu hayvon boqishda birinchi o'rinda cho'ntak talab qiladi, chunki pulingiz bo'lmasa birov sizga hayvon bermaydi. Endi mana prezidentimiz imtiyozli kreditlari chiqyapti, o'tgan yil ham tarqatdik. Bu keyingi misol cho'ntakda haqiqatdan ham sharoit bo'lmasa, mana banklarimizga murojaat qilsa, mahalla komitetlari bilan maslahatlashtirib, o'tgan yil shunaqa kam ta'minlangan oilalarga juda ko'p qo'y tarqatdik. Shu yo'l orqali ham misol hayvonni ko'paytirib boqsa bo'ladi. Faqat yaxshi niyatda olingan, boshlangan ish avziga chiqadi deb o'ylayman. Yurishadigan umiddaman. Mana hozir ko'pchilik mana ham eshitdim, kreditga qo'yib turib, sotib pulini to'lalmay yurganlarni ham eshitdim. Lekin u insonlar o'zi uchun, o'zi sababchi deb o'ylayman, to'g'risi. Masalan, o'sha fermerlarimizni aybdor qilishlari noto'g'ri, noo'rin deb o'ylayman men. To'g'risi, men o'zimni fikrimni bildirdim hozir. To'g'risi, siz men ko'rdim-da, masalan, sizni yaxshi insoningizni bildim. Ko'rib ko'rdim, hamma sharoitni ko'rsatdim, masalan, shuncha savolimga javob beryapsiz. Endi yana sizga bir savol kreditlarimiz bo'yicha, o'sha kredit misol bo'yicha, kreditimiz masalan bitta qo'y olinadigan bo'lsa, bir dona qo'y sizlarni sotib oladigan bo'lsa, oyiga qanchadan tushishi mumkin premiumni? Endi bu kreditimiz shunday narsaki, endi o'tgan yilgi tarqatgan kreditimizdan kelib chiqib gapiraman endi hozir. O'tgan yil 2019-da. 2019-yilgi. Shunday holat bo'lgan. Misol kimdir 5 million kredit olib keldi. 5 million xolos. Kimlardir 30 million, eng maksimal summa 30 million bo'lib o'tgan yil. Endi bir bilmayman nechi bo'ladi. 30 millionli 30 milliongacha olib kelishdi. Endi misol uchun 5 millionda olaylik yoki 10 millionda olaylik. 10 millionda mana o'zimiz jiyanimga ham berdik. Misol uchun narxlarni ham kelishtirib, jamoqa qimmat bas kelishtirib berdik. Hozir shu ukamiz bir oyda 240 ming yoki 250 ming atrofida to'layapti xolos. 240 ming, 10 millionga. 10 million so'mga. 10 million so'mga. Bu 8% imtiyozli kredit. Bir oyiga shu где-то 250 mingga yaqin pul to'layapti. Misol uchun 250 ming hozirgi sharoitda juda yaxshi shekilli mana. Zo'r, zo'r natija, zo'r natija. Men xudo xolasa nomerlaringni opisaniyaga yozib ketaman. Sizlarga masalan telefonga chiqishadi, libo nimani o'sha vaproslari bo'lsa, telefonda sizdan so'rashlari mumkin. Telefondamiz, telefonimiz yonoq bo'ladi. Har qanaqa savollar bo'lsa, murojaat qilish mumkin telefon orqali. Boringizga shukr aka, umringiz uzoq bo'lsin iloyim, kattakon rahmat deb qolaman. Bo'lmasam qo'yxonani ichkarisini tushuntirishni boshladik. Qanday qilib boqilishi, qo'yxonani ichkari, ya'ni qo'yxonamizni obzorini. Bu yangi joyimizga kirilyapti hozir. Bu sal zamonaviyroq qilib sharoit deganmiz. Oppa, bismillahir rahmanir rahim. Yangi qurilgan joy ekan. Mana ko'rib o'tishlaringiz mumkin. Uzr, qo'lim chiqib qoldi. Mana men bo'lmasam bir qator shunday ko'rsa qo'yxonaning atrofini shunday so'mcha qilib olay, o'z obzor qilib berasiz endi masalan. Xo'p, mana aziz do'stlar, bu aytganlarda 130 ga 270 mingda 130 ga 170. Nari qo'yxonamizga qaraganda jicha kattaroq-ku bu. Qanday desam bo'ladi, men sizlarga mana hozir bu yerda jub qilib qo'yilgan bu har birta qo'yxonamizni o'zini obyektivni nomeri bor ekan. Hozir bularga obyektivdan to'xtalib o'tib ketaman. Nima sababdan qo'yilganini. Xo'p, mana bu tomondan bunday qilib ikkita qo'y. Bunga uchta qo'y sig'adigan, siqqani moslangan joyimiz ekan.
Xo'p, bu tomonda faqat qo'chqorlar boqilar ekan. Bu o'tta qatorimiz eskiroq qo'ylar ekan, masalan, ko'p bir oylik bu boqilgan qo'ylarimiz. Bu narigi tomonda endi kelgan yangisi. Bu tomondagi sog'liq. U chekkadagilarchi? Chekkadagilar hozir mana bu sal to'y marosimlarimiz, keyin mana bu jicha marosimlar ko'payib qolgan sababli bir 10 kun ichida sotilib ketib qoldi. Uni yana Xudo xohlasa to'ldirib qo'yamiz. Xudo xohlasa. Atki masalan, yangi kelgan qo'chqorlar boylanar ekan-da. Yoki qo'chqor yoki qo'chqor qo'yilaveradi. Ha, farqi yo'q. Qadrli do'stlar, bo'lmasam men nima desam bo'ladi, sizlarga boshladim obzorda. Xo'p, qadrli do'stlar, men bu raqamiga to'xtaladigan bo'lsak, mana 7-chi raqam, 7-chi raqam bo'ladigan bo'lsa, batga qo'yimiz olib kelib, u nari tomonda qo'ylar turibdi, ko'ribsizlar, har bittasining raznimasi bor. Bu tomonga o'tgandan keyin shu qo'ylarimiz mana raz nima raqam raqamlanadi. Har bittaga daftar tutiladi. Obligatorni qo'ylarimizga daftar tutilib o'tiladi. Nimaga? Nima sababdan? Nima sababdan deyishingiz mumkin, sizga savolingizga javob. Har bitta qo'yimiz qachon kelgan, nechta mahal yem berilyapti, nechta kilo yem yiyapti, nechta pul rasxod qildi. Kommentimizga yozishdi bizni. Qo'yda mol yeyishini hisoblasang boqma degan savolni berishdi. Bir narsaga ahamiyat qilishmadi. Hamma o'z ongi bilan fikrlaydi, to'g'risi. Hisobli do'st ayrilmas degan gap bor xalqimizda ham. Foydadamisan, ziyondamisan, bilishing kerak asosan degan gap bor. Ibrohim Gulanovni biznes coaching'da eshitdim u gapni. O'zi gapni bergandi. Habizatilni u daftar tutilishi shart ekan, qo'yib boqayotgan insonda. Masalan, uy sharoitidami, bunaqa katta firma qilasizmi? Shu darajada katta firmaga darajaga yetib kelishdi ham sababi hisob kitob dedilar. Daftarda yozib ketish kerak asosan. Mana misol sizga qisqaroq qilib, tushunarli qilib tushuntirib bersam. Mazmun. Misol uchun 7-chi raqami. Aha. Shu 7-chi raqamga shu qo'y mana bugunchisi 17 bo'lsa keldi deylik. Aha. Bugun keldi, bizning katta tarozimiz bor. Bu qo'yni tirigicha tortilib, bugungi chisloda kilosi yoziladi, 7-chi raqamda. 7-chi raqamda mana shu katedek qo'yimiz trivazni tortilib nechta kilo kelganini bugungi chisloga yozamiz. Bu qo'yda biz 2 oydan keyin sotyapmiz. 2 oydan keyin qani bu qo'yimiz nechta kilo semirdikin, nechta pul bizga foyda qolyaptikin. Abizat. Shuni hisobiga biz albatta biz daftar tutganmiz. Reviziya bo'ladi. Albatta, daftar kompyuterlarga tushiriladi, hamma yo'q, hisob kitob bilan. To'g'ri, kimdir o'ylashi mumkin, bu yemni berasam buni hisob kitob qilsan, bergan yemingni foydasi ham kirib ketadi deydi-yu. Lekin biz hisob kitob bilan qilyapmiz. Qancha rasxod qilsangiz, shuncha foyda qolyapmiz. Bitta qo'yga qancha rasxod? Masalan, sizlarga oddiy misolda 200 ming so'mlik rasxod qiladigan bo'lsangiz, bitta dona qo'yimizga oyiga 200 ming so'mlik rasxod qiladigan bo'lsangiz, sizga 200 ming so'm tashab ketadi qo'y. Abizal tilni. Mana ko'rganlaringiz, o'zi qo'yxona ham manaman deb foydadaman deb gapirib turdi shekilli, shu darajagacha yetishib kelishgan. Sherali aka, yana sizga bitta savolim bor. O'sha yemga keladigan bo'lsak, bir kunda necha mahal yem beriladi? Qanday yemlar beriladi? Mana shu yem mahsulotimizda 5 xil tarkibda yemimiz bor. Aha. 5 xil. 5 xil. Oho, nima unaqa ko'p deyishingiz mumkin. Buni ichida makkamizi drabilkasi, bug'doy drabilkasi va kamikorma. Bunga plus biz uzumni urug'i bilan onorni urug'ini drabilka qilib chiqarib beramiz. Nimaga uni qo'shamiz? Uni tarkibida yog' bor. Shuni hisobiga biz mana ko'rib turibsizlar, o't xashay bermaymiz. Faqat 5 xil yem mahsulotini aralashtirib o'sha do'konimizda apparatimiz bor, drabilka apparatimiz. Ishchilar aralashtirib tayyor qilib zagotovkalarni yemxonaga olib kelishadi. Bir kunda 3 mahal beriladi shu. Bir kunda 3 mahal. Bir kunda 3 mahal. Uzr, yana gapingizda bo'ldim, yana savoli bor edi. Bu yemni ham o'zlaring chiqarasizlar, drabilkasi bor. Pulga olamiz. Misol, bug'doy o'rimida, g'alla o'rimida bilsangiz, baribir bug'doylar nisbatan bozorlarda sal arzon bo'ladi, chunki g'alla yig'im terimi. O'shunda biz bil o'tgan yili 100 tonna olib qo'ydik. 100 tonna. 100 tonna olganmiz. Zaxira omborimiz bor, o'sha oziq-ovqat magazinimiz podvalda 100 tonna olganmiz. Makkani
Makkani ham arzonroq joylarni surishtirib olishga harakat qilamiz. Optim tarzida. Imkon darajasida optim arzonroq yemni olsangiz, bu cho'ntagingizga foyda qilasiz. Mana ko'rib o'tishlaringiz mumkin, 5 xil mahsulot, deydilar. Hozir mashinamiz mana mashina aralashmasini ko'rishlaringiz mumkin. Buni ichida men aytgandek uzumni, anorni urug'lari ham mana ko'rinib turibdi. Sherali aka, hozir sir bo'lmasa, mana siz aralashmamizni 1 kilosi necha pulga tayyor bo'lyapti? Bir kunda 4000 so'm yo 4200 so'mga yaqin 1 kunlik 3 mahal tashalgani. 4000 da o'rtasida tayyor bo'lyapti. 4000 da atrofida. 5 yemimiz 4000 so'mga to'xtayapti. 1 mahal tashalishi. 3 mahal tashalishi 4000 so'mga boring, o'rtacha 1400 so'm 1350 so'mdan kilosi to'g'ri kelyapti. Bunday hisobini olsak. 1300 so'm. Chunki 3 mahal tashaladi bu narsa. Buni jamlab bunday qilsak, shu 4000 atrofida bizga yemimiz tayyor bo'ladi. Bitta qo'yga. Ha, 5 xil yem mahsuloti 4000 so'mga to'g'ri keladi. Bir kunda 4000 so'm yeydi lekin. Bitta qo'zqorimiz bir kunda ichida 4000 so'mlik yem yeyapti ekan, qadrli do'stlar. Endi bu olingan qo'ylarimiz aytishlari bo'yicha o'zlari 2 oy. Ha, qo'chqorni biz 2 oy boqyapmiz. So'liqni 50 kunda mashi 5 xil yem mahsulotimizni mash qildi, mashi nimada berish bo'yicha rejimda berishimizda so'liqlarimiz 2 oyda, qo'chqorlar so'liqlarimiz 50 kunda, qo'chqorlarimiz 2 oyda tayyor bo'ladi. Xo'p, asha sotilgan qo'ylarimiz premiumni necha kilo chiqadi aka? Xo'p. Mashi 7-chini so'raylik, 7-chini qildik, 7-chini ko'raylik. 7-chimiz mana 47 kilo, 48 kilolik qo'chqor. Ko'rishlar mumkin, sog'lom, o'zlari aytmoqchi, mana ko'zlari ham mo'ttillab turibdi. Yonib turibdi, o'sha ko'zidan bilinadi dedilar. Keyin ana quloqlarini qirqib netishar ekan-u, o'shini ziyoni bormi, yo'qmi? Yo'q, uni ziyoni yo'q. Haliga Qur'on hayitlarida ko'pchilik aytadi, yo'q, Qur'on hayitga quloqida en bor qo'y bo'laveradi. Faqat 3dan biri bo'lmaydi. Biri bo'lmasa mana shu holatda misol, mana shu quloq hisoblasak, mana shu 3dan biri olingani, bu qabul qilinmaydi. Qur'onlikqa o'tmaydi bu. O'tmaydi. Qilgan ehsoningiz. Lekin quloqida mana bu eni bo'lsa, mana ozgina uchlarida eni turib, mana ko'rganingiz mana. Misol mana qo'y ham o'tmaydi mana mo qo'ydi. Ha, mo qo'yda misol quloqida ozgina u narigi sherigida ham en turibdi. Ha, kichkina kishi. Bu bo'laveradi. Bu holda ketaveradi. Xudo xohlasa qilgan ehsonlar qabul bo'ladi. Aziz do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin dumbalarini, aynaqa yog' beradigan joylarini. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerda mana suvlari turadi. Ha, qo'y xonamizni bu tomoniga, suv orqa tomoniga suv beradigan paqirga joy qilgan ekanlar. Bu suvlarimizni ertaman bir mahal quduq, o'zlarida quduq bor, abzasini ertaydan chiqadigan suvimiz bor. Ertaman bir mahal beriladi, yangi suv. Ertaman yangi suv beriladi. Mana bu holatda eshigi ochilsa, eshigi ochiladi, qo'y chiqqani chiqaveradi. Bu tomondan orqadan suv qo'yilgan joydan kirib chiqaverar ekan. Suvimiz kunda ertaman bir mahal alishtirilar ekan. Suv beriladigan, suv alishtirilar. Har kuni ertaman obvezatelni issiq suv beriladi. Bu holatimizda suv muzlashi mumkin degan savol tuyg'ulishi mumkin. Tevamizda pokay bo'lgan issiq xona. Vabshe issiq masalan hid xushi yo'q. Pokizaligiga asosan birinchi o'rinda men pokizaligiga e'tibor berdim qo'y xonani. Suvimiz muzlamas ekan. Kunda bir mahal alishtirsa bo'ldi suvimizni. Keyin kechqurun yana suv to'ldirilib alishtirib ketiladi. Ertaman kech payt alishtiriladi. 2 mahal demak. Ertalab quygan suvingizni kechgacha ichib bo'ladi. Ichib bo'ladi bir paqir suvda. Bir paqir suvda. Ha, kechqurun shu o't potini, o'tini deyman, o't berilmaydi, yemini berib bo'lgandan keyin bir qator suv yana qarab qo'yiladi. Bir qator. Ha, bir qator qarab qo'yiladi. Sherali aka, katta rahmat deb qolamiz. Shuncha ma'lumotni berdingiz. Bu molxonamiz sir bo'lmasa, agar shuni qo'yxonamiz sir bo'lmasa qancha mablag' ketdi? Sir bo'lmasa, sir bo'lsa sirligicha qoladi. Hali o'shuning uchun aytib o'tdim, bunaqa sharoitda cho'ntak ko'tarsa men hammaga maslahat beraman, bo'lsa 220 million atrofida pul ketdi. 220 million atrofida ketdi. Bitib shu holatga kelish uchun 220 million pul shuni atrofda pul ketgan. Ilohim tanjoni sog' bo'lsin. Shuncha sir asrorlarini
oqizmay tomizmay aytib berganingiz uchun aka, ilohim umringiz uzoq bo'lsin deb qolaman, rahmat deb qolaman. Ilohim doimo sog' bo'ling.